Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzumiz nazar mexanika faniga kirish, moddiy nuqta harakatini Dekart koordinatalar sistemasida ifodalanish. Bugungi mavzumizni quyidagi rejalar asosida ko'rib o'tamiz. Birinchi rejamiz nazariy mexanika fani. Ikkinchi rejamiz abstrakt tushunchalar. Uchinchi rejamiz moddiy nuqtaning Dekart koordinatalar sistemasidagi harakati. Nazariy mexanika moddiy nuqtalarning, ularning diskret sistemalarining va aksariyat qattiq jismlarning harakatlarini o'rganadigan mexanikaning qismi hisoblanadi. Ta'kidlash mumkinki, nazariy mexanikada keltirilgan munosabatlar va ma'lumotlar mexanik harakatlarning umumiy qonuniyatlarini namoyon etadi hamda real hodisalarga to'liq mos keladi. Shuning uchun nazariy mexanikaning tadqiqot usullari fizikaviy tabiatdan qat'iy nazar juda ko'plab tabiat hodisalarini o'rganish imkoniyatini beradi. Nazariy mexanika fanining tadqiqot obyektiga oddiy jismlardan boshlab planetar harakatlar mexanikasi kiradi. Nazariy mexanika fani nazariy fizikaning boshqa bo'limlari, elektrodinamika, kvant mexanikasi, statistik fizika fanlaridan uzviy bog'lanishga ega. Mexanikaning nazariy asoslari hisoblanmish qonunlar va aksiomalar zamirida juda ko'p olimlarning ko'p asrli mehnatlari yotadi. Mexanikaning ilk qonuniyatlari qadimiy Misr va Gretsiyada miloddan avval 4-3 asrlarda qilinadigan. Qadimda mexanik tadqiqotlar olib borgan olimlarga Demokrit, Evklid va Arximed kabilarni misol keltirish mumkin. Statikaning fan sifatida shakllanishida esa Arximedning xizmatlari juda ulkan. O'rta asrlarda arab mamlakatlarida va O'rta Osiyoda yashab ijod qilgan Abu Rayhon Beruniy, Misrlik Abu Ali Hasan ibn al-Haysam, Al-Xorazmiy, Abu Ali ibn Sino va Ulug'bek Muhammad Taraghay kabi olimlar matematika, astronomiya va mexanika sohalarida tadqiqot ishlari olib borganlar. Beruniy aniq astronomik va geografik o'lchashlarga erishgan. Yevropada ham mexanika sohasida bir qator yutuqlar qo'lga kiritilgan. Leonardo da Vinci, Nikolay Kopernik, Giordano Bruno, Isaac Newton kabilarning ishlarini alohida ta'kidlash lozim. Dinamikaning asosiy qonunlarini o'rganish sohasida Galilei boshlagan ishlarni ingliz olimi Isaac Newton rivojlantirib, klassik mexanikaning asosiy tushunchalari fazo, vaqt, massa, kuch, inersiya va sanoat sistema haqidagi qonunlarni yaratishida katta hissa qo'shdi. Bu asosiy qonunlar Newtonning natural falsafasining matematik ifodasi nomli asarida bayon etilgan va u klassik mexanikaning asosini tashkil etadi. Nazariy mexanika kursi statika, kinematika va dinamikadan iborat 3 qismga bo'linadi. Statikada jismlarning muvozanati, ularga qo'yilgan kuchlarni zotda holga keltirish masalalari hal qilinadi. Kinematikada jismlarning harakati geometrik nuqtai nazardan, ya'ni harakatga keltiruvchi sababga bog'lamay o'rganiladi. Dinamikada moddiy jismlarning harakati unga ta'sir etuvchi kuchlarga bog'liq ravishda tekshiriladi. Nazariy mexanika kursida bir qator asosiy tushunchalar mavjud. Bular: moddiy nuqta. Moddiy nuqta nima? Moddiy nuqta bu harakatning muayyan sharoitlarda o'lchamlar hisobga olinmaydigan jismdir. Moddiy nuqtaning vaziyati va harakati boshqa moddiy nuqtalar vaziyati va harakatiga bog'liq bo'lgan moddiy nuqtalar deblangan moddiy nuqtalar sistemasi. Yoki mexanik sistema deyiladi. Yoki boshqacha aytganda, moddiy nuqtalar sistemasi har birini moddiy nuqta deb qarash mumkin bo'lgan nuqtalar to'plamidir. Masalan, quyosh sistemasi. O'zining harakati davomida istalgan ikki nuqtasi orasidagi masofa o'zgarmasdan qoladigan sistema absolyut qattiq jism deb qabul qilingan. Tabiatda uchraydigan har qanday moddiy jismlar atom va molekulalardan tashkil topgan bo'lib, ular diskret strukturaga ega. Vaqt o'tishi bilan jismning hozirdagi vaziyatining o'zgarishiga mexanik harakat deb ataladi. Har doim ham tabiatdagi jismlarning harakatini o'rganayotgan vaqtimizda ularning nisbiyligiga e'tiborimizni qaratishimiz kerak. Jism harakatini ifodalash uchun koordinata sistemasini tanlashga to'g'ri keladi. Aks holda nuqta harakatlar nuqtami yoki kuzatuvchi mavhum qoladi. Shuning uchun turli trajektoriyali harakatlar uchun mos ravishda sistemalar tanlanadi. Oddiy va qulay sistema Dekart koordinatalar sistemasidir. Moddiy nuqtaning Dekart koordinata sistemasidagi harakat qonunlarini quyida ko'rinishda bo'ladi. Demak, x ning tega bog'liqligi, y ning tega bog'liqligi va z ning tega bog'liqligini ifodalasak, harakat teoremalariga, harakat qonunlariga ega bo'lamiz. Mana bu slaydda ko'rinib turibdi, Dekart koordinatalar sistemasi mana shu ko'rinishda bo'ladi. Demak, x, y, z koordinatamiz bor. Demak,
qandaydir nuqtani tanlaymiz va r radius vektorini yutqazamiz. R radius vektorini bizda vektor ko'rinishida ifodalamoqchi bo'lsak, r radius vektorimiz teng x y vektor plus y x y vektor plus z k vektor ko'rinishida bo'ladi. I j k lar bu yerda tegal koordinatalar sistemasining ortlar deyiladi. Agar bizga radius vektorining qiymati kerak bo'lsa, r teng yildiz ostida x ning kvadrati plus y ning kvadrati plus z ning kvadrati ko'rinishida ifodalaymiz. Demak, Dekart koordinatlar sistemasida tezlik va tezlanish qanday bo'ladi? Dekart koordinatlar sistemasida radius vektordan vaqt bo'yicha olingan birinchi tartibli hosila tezlik vektorini beradi. Va bu bizga v vektorimiz teng r vektordan vaqt bo'yicha birinchi tartibli hosila, bu ham teng x dan vaqt bo'yicha birinchi tartibli hosila y vektor plus y dan vaqt bo'yicha birinchi tartibli hosila j vektor va plus z dan vaqt bo'yicha birinchi tartibli hosila k vektor ko'rinishida bo'ladi. Agar biz tezlanishni ifodalamoqchi bo'lsak, bizga tezlanish vektorimiz radius vektordan vaqt bo'yicha ikkinchi tartibli hosilaga va tezlik vektordan vaqt bo'yicha birinchi tartibli hosilaga teng bo'ladi. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, radius vektordan vaqt bo'yicha olingan birinchi tartibli hosila tezlik vektoriga, radius vektordan vaqt bo'yicha olingan ikkinchi tartibli hosila esa tezlanish vektoriga teng bo'lar ekan. Dekart koordinatlar sistemasida sektorial tezlik tushunchasiga murojaat qilamiz. Nuqtaning yassi harakatini tekshirishda oniy tezlik bilan birga sektorial tezlik tushunchasini kiritish qulaylik tug'diradi. Sektorial tezlikning son qiymati radius vektor tomonidan vaqt birligi ichida bosib o'tilgan yuzaga teng bo'lib, yo'nalishi va vektorlarini Euclid sistemasini hosil qiluvchi vektorga teng bo'ladi. Demak, sektorial tezlikni mana bu slaydda ko'rib turibmizki, mana m nuqtaning harakatini o'rganayotgan vaqtimizda xohlaymizmi, xohlamaymizmi, egri chiziq harakatlarga duch kelamiz. Va bunday holatda bizga sektorial tezlikdan foydalanish qulaylik tug'diradi. Slaydda ko'rinib turibdi, mana sigma vektorimiz sektorial tezlikning yo'nalishini ko'rsatib turibdi. Va bu yerda r radius vektor, bundan tashqari t vaqtdan keyingi r vektor t plus dt vektor ko'rinishida ifodalanib turibdi va qandaydir drga siljigani. Sektorial tezlikni Dekart koordinatlar sistemasida yuqoridagi slayddagi chizmadan ko'radigan bo'lsak, sigma vektorimiz teng ds vektor tasdim dtga teng bo'ladi va bu bizga 1:2 vektor ko'paytma r vektor ko'paytirib dr tasdim dtni beradi. Xo'sh, nima uchun yuzaga keldi? Sababi o'sha yerda ko'rib turibmizki, chizmada aynan uch burchakning yuzasiga kelib turibdi, shuning uchun ham biz uch burchakning yuzasini ifodaladik va ana bu oxirgi ifodamizda dr tasdim dt v vektor berganligi sababli sektorial tezligimiz 1:2 r vektor ko'paytirish v vektor kabi vektor ko'paytmadan iborat bo'ladi. Agarda biz vektor ko'paytmani determinant ko'rinishida yechsak, quyidagiga bo'lamiz. Demak, sigma vektorimiz teng 1:2 r vektor v vektor teng 1:2 determinant i j k va x y z x dan hosila y-dan va z-dan vaqt bo'yicha hosilalar turibdi va ularni ochib chiqsak, determinantga yechim topsak, bizga o'sha har bitta o'qdagi sektorial tezlikning qiymatlari kelib chiqadi. Ya'ni i ort bilan turgan yig'indi bizga x o'qdagi, j ort bilan turgan yig'indidagi ifoda bizga y o'qdagi va k o'qdagi yig'indida turgan ifoda esa z o'qdagi qiymatlarini ko'rsatib turadi. Demak, bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.